Amerika Qo'shma Shtatlari haqida juda ko'p gapirish mumkin. Ushbu mamlakat yangicha tuzumga asoslangan davlatchilik tarixida o'zgacha o'rin tutadi. Turfa olam bugungi videoroligida sizning e'tiboringizga 1910-yilda Amerika Qo'shma Shtatlari do'konlaridagi ayrim mahsulotlarning narxi haqida hikoya qiladi. Eslatib o'tamiz, tarixiy faktlarga ko'ra 1910-yilda Amerika Qo'shma Shtatlarida bir kishining o'rtacha yillik ish haqi 963 dollarni tashkil etgan. Demak, boshladik. 1910-yilda Amerika Qo'shma Shtatlarida bir buxanka non narxi 5 sent bo'lgan. 1910-yilda Amerika Qo'shma Shtatlarida xatlar ustiga yopishtiriladigan oddiy pochta markasining narxi 2 sent bo'lgan. 1910-yilda Amerika Qo'shma Shtatlarida o'rtacha uy sotib olish uchun bir oilaga 4000 dollar pulning o'zi kifoya bo'lgan. 1910-yilda Amerika Qo'shma Shtatlarida eng arzon ham, qimmat ham emas, o'rtacha avtomobil narxi 500 dollar bo'lgan. 1910-yilda Amerika Qo'shma Shtatlarida bir butilka Coca-Cola ichimligi 5 sent turgan. 1910-yilda Amerika Qo'shma Shtatlarida kinoteatrlarda eng yaxshi filmga chiptaning narxi 7 sentdan 20 sentgacha bo'lgan. 1910-yilda Amerika Qo'shma Shtatlarida 1 kilogram unning narxi 6 sent bo'lgan. Vaholanki, bu mahsulotni Amerika Qo'shma Shtatlarida juda kam odam sotib olgan. 1910-yilda Amerika Qo'shma Shtatlarida fotoapparat 7 dollarga mamlakatning barcha do'konlarida sotilgan. 1910-yilda Amerika Qo'shma Shtatlarida eng ko'p sotiladigan tovarlar qatoriga kiruvchi soyabon 1 dollar 29 sent narxda bo'lgan. 1910-yilda Amerika Qo'shma Shtatlarida 1 kilogram qora mol go'shti, eslab qoling, 40 sent bo'lgan. Hozirgi narxlar bilan bu davrni solishtirishning o'zi aqlli insonning ishi emas. Ammo Amerika Qo'shma Shtatlari matbuotchilari xuddi o'sha davrdagi narxlar va o'rtacha ish haqi bilan hozirgisini solishtirib ko'rib, 1910-yil yaxshi ekan degan fikrga kelishgan. Biroq bu fikr hech kimda hech qanday qiziqish uyg'otmadi. Yaqinda New York Times da bosilgan ushbu maqola faqat bizgagina qiziq tuyuldi xolos. Dunyo yangiliklaridan vaqti-vaqti bilan xabardor bo'lib turgan yaxshi bizningcha. Turfa olamni kuzating. Yangiliklar bilan hamnafas bo'ling.